Dada, Obbo, ha. bu devorni urib bo'lsang bir piyola suv beraman devdingiz. Bering endi. Ha, shlaka bloklarni ham orqaga tashib qo'y, keyin yarim piyola suv beraman. Bo'l, tez tez. Odam bir sinsa yomon sinar ekanda. Dada, men ketdim repetitorga. Ha, bo'ldi Mo'ridinjon, boring o'g'lim. Ey dada, men deyligim-ku, men nimada ketaman? Sen orqasidan yugurib ketasan. Qara, distansiyani yo'qotma. Orqada qolib ham ketma, o'tib ham ketma. Bor, yugur ketib qolya, bor. Bosing Mo'ridinjon, bosing. Akajon, yolvoraman, sekinroq yuring. Uf, idish yuvish ham jonga tegdi. E? Oldin idish yuvishni bilmayman deb ataylab chashka sindirganda, akam o'ziga yuvdirgandi. Yana o'sha taktikani qilaman. O'zgaribdi ko'zlar rangi, qo'shimcha kipriklar jangi. Uka, qayerdasan? Maktabdami? Срочно uyga kelib ket. Ha, aka, tinchlikmi? Pult tober. E, shu pultni olgani mani o'sha yoqdan chaqirdingizmi? O'zgaribdi ko'zlar rangi, qo'shimcha kipriklar jangi. Kunduzi ham свет yoniq. To'ki pulini o'zi to'lamaydi, bular o'chirib yurishni bilmaydi. Shu ichkarida odam bo'lsa kerakda, bekorga yoniq bo'lmas shu. 10 marta kirasan bir kunda, 10 marta mana shu tualetga. O'shani ham hisoblab o'tiring endi. Отравление bo'ldimda Pavlovskiydan. Keldingmi? Voy, nima qilyapsiz bu yerda? Menga qara, dasturxonga nima qo'yibdi onni? Aralashaman, sen nima qilib bor? Karam salat. Qani? To'rtta non sovurtib, past odam ham shunaqa past bo'ladimi? Qaytib salat qilib bormayman, расход ga qo'yyapsan sen. Bugun parallelepipedni borib o'rgatdilar-yu o'rtoq. Menga вообще qiziqarli. Senga ham Nima geometriya oxirgi soat bo'lsa dars o'tishadi, jismoniy bo'lsa uyga javob beryapti. Hech tushunmayman. Endi jismoniy u sog'ligi uchun. Sigaret tashlab ketishni orqaga chekmasdan chekib qo'yaylikmi? E, jinnimisan, bu zarar. Ustozimiz ham aytgan, yomon zarar bu. Katta bola bo'lib qoldik, bitta ta'mini ko'raylik. Yo'q, qo'y, kerak emas, bironta ko'rib qoladi. Kunlari chiqmay. Aka, yaxshi, chiqmay. E, ana. Chekyapsan? Yo'q dada, chekkanim yo'q. Katta bola bo'lib qolding, chekadigan bu, ba? Yo'q, chekkanim yo'q dada, men to'g'risini aytyapman Qanaqa sizga. ziyonligini bilasanmi? Buni, ha? Qanaqa ziyonligini bilasanmi? Dada, chekkanim yo'q, men O'pkangni pishirasan, bola. O'g'irlik qilyapsan. Yo'q dada, olganim yo'q dada, pulga umuman teganim yo'qman dada. Iflos, aytdim cho'ntagimdan pul yo'qolyapti. Sen olyapti turuvdingmi? Unaqa yomon bola emasman dada. E, o'g'irlik qanaqa yomonligini bilasanmi? Uydan barakani qochiradi. Mana senga. Salom alaykum. Voy, Ovsinjon, rasmlaringiz zo'r chiqibdi. Biz borgan joyga endi boribsizlar-da? Yonida svetofor bor. Qizil, yashil, sariq yonadi. Biz qachon bordik bu yoqqa? Hech qachon bormaymiz. Siz mana shunaqa sumarligingiz bilan man qishloqda svetofor ham ko'rmay o'lib ketaman man. Man shunaqa adashgan ko'r qizman man. Betingiz qursin, bordik deb qo'yavering. Kim ko'rib boryapti? Oltin boshing omon bo'lsin, topganing dollar bo'lsin. Mana tashkillarda o'qitdi, qarang otasi. Restoranlarda Ha, o'tirg'izdi. Endi restoranlarga olib keldi, bunday chikin narsalar olib berdi, mana qarang. Mojitolar olib bergan. Ana, kimni o'g'li shunday, kimni o'g'li shunday. Mana 1 million shot bo'pti. Nima deysiz? Kimni o'g'li shunday, kimni o'g'li olib Boshqa chidolmayman, chidolmayman. Ko'rishga ko'zim yo'q. Ненавижу uni. Gruppangizga ham, qarindoshlaringizga ham, hammasiga o'chirib tashlayman. Men gruppadan chiqib ketaman men. Gapirmang, gapirmang, gapirmang. Ya Huaydo Pakunili chart gruppadan chiqib ketdi. Ko'rolmagan. Men aytdim senga ko'p maqtanmaylik dedim. Bu ko'tara olmadi. Orqasi jondi.